Assalomu alaykum Chimyonos kanalining obunachilari, uzoqdan biz kuzatib borayotgan birodarlar, barchalarga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga seyshanba 24-may Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidamiz. Birodarlar, traktorda erkaklardan bir jup bor ekan, ikkalasidan bittasini fermer tog'amiz sotmoqchi. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimizga salak yoqmasa dizlayk bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida turgan qizil podpisasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Magnum 255, yili 2009-yil. 2009-yil. Eshigi ochiladimi aka? Ishlarni ko'rsatib qolaman birodarlar, bundan 2 ton ekan. Yurishlari yaxshi ekan. Hozir shu shopirni dam ishlatib olib, dam olgani ketibdi. Kech qolibmiz ozgina. Bismillahirrohmanirrohim. Mana ishlarni ham ko'rsatib qolaman. Bemalol telefon qilasizlar, telefon qilib aka bilan kelishib. Oh, katta narsa ekan bu. Ha, katta. Aka bilan kelishasizlar. Hammasini naqd bo'lishini nima bas, shart bas kelishib, oy-moy to'lashga ham sotilaverar ekan aka. Sotilaverar. Yil 2009 dedingiz, ha? Konsonellargacha ishlaydi. Konsonellari hammayoq ishlaydi, kolonkalari bor ekan, ha? Bundan ikkita ekan, xohlayman bunisini olasiz, xohlayman unisini olasiz. Unisini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Endi bularni men tushunmasam ham detallarini. Bular nimalari? Skorlari. Skorlari ko'rsatib qo'yaramanda men hammayog'ini bunday. Traktordan o'g'il bolasi, ha? Kimga zarur bo'lsa, ko'proq bular vohaga. Vohada zo'r tutatdi bular, ha? Ko'p katta-katta cho'llarda ishlatdi bu. Yer katta-katta. Ha, vohagillarga mana haqiqiy erkak traktor. 255 birodarlar. Telefon raqamlari doimgidek sallohada bo'ladi. Men aytolmagan savollar, takliflar bo'lsa, bemalol so'rab olaverasizlar. Motorlari nima bo'lgan aka? Motorlarni ham so'rab qo'ying. Motor korobka qilingan. Motor korobka qilingan. Servisda qilingan, ha? Qancha bo'ldi qilinganiga? 1 oy bo'lgan, bo'lib bo'lgan. 1 yil garantiyasi bilan qilib bergan, ha? Servis o'zi qilib bergan, ha? Balonlari yangi ekan, ha? Balonlari qilt. Hozir sotmoqchi bo'lsalar, aqasi pluglari deydimi, nimasi deydi, o'shnaqalari bilan. Yo'q buni. Quruq o'zi. Quruq o'zi, pluksiz sotiladi-da, to'g'rimi? Pluksiz sotiladi. Halqalarini ham ko'rsatib qo'yildi traktorimizni. Hop, bismillahirrohman. Balonlari qo'li. Ha-ha. Ular ham yo'q, bekam ko'z ham yo'q, ishlaydi. Zakonni ishlaydi. Umuman traktorda ayb yo'q, tayadan yog'oq boshqa bo'lgan umuman joylari yo'q. Balonlari bir sezon ishlamagan. Ha. Yangi. Yangi turibdi. Birodarlar kelib, adresni telefon orqali gaplashib kelib traktorni. Firmasini ham olib, eng toza zo'r firma. Kelib, mana bu firmasi. Ha? Mana. Mana, ha. Petlas. Petlas. Eng oldi balonlar qo'yilgan. Kelib, traktorlarni yurg'izib, minib, mana shu yerda birorta bo'sh joy bo'lsa, haydab ham ko'raverasizlar. Ha, bemalol. Ha? Unki nima bo'lsa, haydab ham ko'raverasiz, yurg'izib. Yurg'izib. Gumulatib bir oldini ko'tarib, lutkasini ko'tarib dedi-ku, to'g'rimi? O narigisini ham ko'raylik-chi. Narigisi ham shunaqa? Shunaqa. Bir xil Hasan Husayn ekanda, bular. Ikkinchisi mana. Bu ham 255 mi? Bu ham 255. Buni ham balonlari yangi ekan-a? Yangi. Buni ham balonlari qilt. Bu motor qilinmagan, yo qilinganmi? Motor korobka qilingan. Bu ham 1 yil garantiyasi. 1 yil garantiyasi bilan. Ular ham yo'q ishlaydi. Yog'oq qo'yib boshqa umuman joylari yo'q. Behijolat. Behijolat. Konsonellar zakon ishlaydi. Hali oladigan odam kelib yurib. Vohada issiq bo'ladi-ku. Issiqlarda, jazlamalarda ham ishqib ketaveradi konsonellar yoqib olib. 100% javob. Ha, dizelda ishlaydi-da, dizelda yonilg'isi, to'g'rimi? Ha, sararka yonilg'isi. Manuda puliga, to'g'rimi? Bu sotilmaydi puliga. Puli sotilmaydi. Puliga qoladi. Xullas xoh bunisini oling, xoh unisini oling, ikkovidan bittasi sotiladi. Narxini aytamiz aka. Narxini aytamiz, keyin bu variantga berilaveradi. Variantga qilib beraveramiz. Variantga misol kelishilsa, pul o'tkazish beradi. Yarim pulni beradi, yarimini oy-moy to'lashga beraveramiz. Kelishamiz. Mashalloh, mana qarang. Masalolarni. Juda katta narsa bo'lar ekan bu, bismillah. Bu yangi ekan ichlari. Rosa minyatgan ekansizlar uni. Mən pullarını mə, kiçiklərə pulçalar ham var, yəni. Bu Matfondiki. O? Matfondi pulçalar. Mana, Matfondlar ham var ekan, maşallah. Bunu ham konsonellar ham yox, işləyir. Konsonellar ham şatda? Bu nimalar ham yox, zavoddan qana çıxan bolsa, o şunu. Matfondga chipi var ekan, ha? Ha, fleşkalarga çıxan. Ha, telefonda ham bula bolsa bularadı. Bularadı. Rullar ham mana, rullarda ham var ekan, maşallah. Zor ekan.
Hami o joyi. Gumulatib. Prava bo'lsa bo'ldi deganda egasi da. Prava ham qatdiz. Buni fura yuklab ketsadi, minib ketsadi. Fura yuklab ketsa kerak. Trailerga yuklab ketsa. Halda yuklayonga tezroq boradi o'shanda. Ye, mavoda kelishilsa. Kelishilsa olib borib ham berasizlarmi? Yo'q, olib borib ham beriladi. Dastavkasi pulatnimi, bespulatnimi? Bespulatni. Birodarlar, kelishilsa dastavkasi bespulatni olib borib berishar ekan. Bespulatni. Narxini qancha aytamiz? Narxi 65 ming. 65 ming ko'kiga. Ko'kiga. 1 yil garantiya buzilmasligiga. Garantiya. Naqdgacha tushib beramiz. Variantga ashib bo'lishi. Variantga shu 65 mingdan misol 30 mingni bersa, 30 mingni bersa, qolganini plastik orqali tashab bersa ham bo'laveradimi? Bular oldi totadi, hamma yo'q. Oldi totadi, orqa ham totadi. Hamma yo'q ishi, yog'oq boshqa bunaqa joylari yo'q. Umuman kamchiligi yo'q turadi. Xudo xolasa, gap yo'q. Shop bo'laveradi. Minib ko'rib kelib yo buni yo uni tanlab olasiz. Yoqqani olaverasizlar birodarlar. Bunaqa variantdan bir ajoyib variantlar bo'lyapti. Xonadoningizga olib borib berar ekan. Ha, olaman. Qarang, u olib borib berar ekan. Bespulatni. Pul o'tkazsangiz bo'ldi. Katta firmalarga yaraydigan narsa ekan-da bu. Yarim pulini to'lar ekansiz, yarim pulini oyma-oy to'lab kelishsiz. Bir yilda bersa bo'laveradimi oyma-oy yarim pulini? Bir yil bor. 1-yanvargacha. 1-yanvargacha. Kelishinglar, xudo xolasa 5-6 oy deb qachon sotilsa 5-6 oyga kelishinglar, xudo xolasa. Telegram bor aka. Telegram bor, mabodo endi kimdir, kimgadir zarur bo'lib telefon qilib qolsa, ha? Lakasa tashab bering desa, lakasa tashab berasiz yoki adresda yozib turasiz, doim ishlaydigan zonaga chiqib turadigan ikkita nomer aytasizmi, bittami? Bitta nomerim bor, zonada postoyanno ishlaydi. Postoyanno ishlaydi, kechasi ham ishlaydi, kunduzi ham ishlaydi, ha? 24 soat. 24 soat. Gap yo'q. Ha, bo'ldi, 24 soat. Favqulodda ne zona chiqib qolsa, esingiz yozsa qaytarasiz aka. Hurmatli fermerlar, katta akalar mana. Ya ha, mashallah mana. Bug'di edi qani. Bug'di ham juda bo'libdi lekin. Ha? Bug'di ham juda barakali bo'libdi. Katta yer ekan-a vatama? Katta texnik ishlaydigan yerlar tabi-da. Mana shunaqa. Bundan ham endi voha tomonda bundan ham katta yerlar bor-da. To'g'rimi? Juda ham katta yerlar. Mana shunaqa. Katta texnikalar kerak bo'ladi. Joni qiynalmagan traktor bo'ladi. Nima deysiz? Umuman joni qiynalmagan traktor bo'ladi. Uni ham sotamizmi? Hozir ko'rsatib boramiz. Hali press qiladigan deyapsiz-da? Ha, ha. Press qiladigan ko'rsatib qo'yaylik ketdik. Yuq bo'lding. 2020-yilda ishlab chiqarilgan mana. 50-70. 50-70. No holle end. Xullas. Ha, Amerikaniz kimi bu? Amerika. Ikki yildan ishlagan xolos, hamma yo'q joyida. 2 yil bo'libdi endi. Ha. Hamma yo'q zavod shu hech qat aralar almashmagan. Farga-farga tegan joylari yo'q. Mashalloh. Qana chiqargan to'xta shunaqa. Nech pul aytamiz buni? 14 ming. 14 ming ko'kiga. Ko'kiga. Kami bor-a? Kami bor. Ha, buni naqd pulga sotiladi-a, bu aldaqasi yo'q. Hisob. Garantiyasi beriladi. Endi telefon raqami aytasiz da bitta. 90. 90li 230. 230 73 73 63. 63. Telegramingiz bor, WhatsAppingiz ham bor. Telegramga nomerini qo'yib qo'yasiz. Ha-ha, sarloha yo'qib qolaman. Bet birinchi salonga yozib turib, mana Magnum traktorlar sotiladi deb yozib qo'yaman. Oybek. Ha, Oybekjon deb telefon qilsalaring bemalol kelishiladi. Xolajon, buni xohlaymi? Variantga berilgan nimalari bor traktorlar. Agarcha vaqtroq kelganimizda yurg'izib, ekalasini ham yurg'izib ko'rsatib berar ekanmiz. Afsus, vaqtga qarshi ashna bo'lib qoldi. Aziz vatandoshlar, hurmatli fermerlar, xirmonlaringa donlar to'lsin. Mana zo'r bo'lsin. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Telefon qilaverasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizni o'zingiz uchun, qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz.